Assalomu alaykum, do'stlar. Qaranglar, mana Bilol do'stimiz bilan ko'rishdik. Hozir men Abu Dabidaman, do'stlar, bilasizlar. Cristiano bilan ko'rish uchun harakat qilyapman. Hozir Bilol do'stimiz ham olib ket, birga ketaylik, bitta sayohat qilaylik deyapti. Endi olib ketaman. Do'stlar, bilasizlar, menga Raya ichimligi поддержка qilib homiy bo'lgan. Cristiano Ronaldo bilan foto. BYD mashina yes. Ha, okay. Ke, hozir challenge qilamiz. Kim birinchi ich? One, two, three, Three. four, Drink. four. Me first. Ha. Yalla. Okay? Ketdik, ketdik. Mazasini bilamiz. Ha. Qarang. To'xta, to'xta. Ana. One, two, three, four. Hozir ketdi.